Купальник sezonini ochiq deb e'lon qilaman. Har xil купальник lar большемерка da kelyapti, qizlar. Mana ro'moli ko'rayotgan bo'lsanglar, judayam zo'r. Mamatlaringlar bilan ushlab turadi ro'molini, mana ko'rayotgan bo'lsanglar. Buni даже kiyib ham ko'rsatib beraman, chunki o'rangan hijoblilarniki. Mana shimlarini ko'rsataman, qizlar, judayam zo'r. Mana shimlari sigara bo'ladi. И плюс mana shimini mana qismida, mana qismida застёжка si bo'ladi. Ko'ynagiga qadab olasiz, ko'ynagi ko'tarilib ketmaydi. Ushlab turolmanglar. Mana buni. И qizajonlar, mana такой modelimizda, mana judayam chiroyli, qizlar, юбочка lari волнистый, mana волнистый bo'lib likka likka qiladi. И плюс mana ko'ryapsizlarmi, shunaqa qop qorada tepa qismlarida mana bunaqa leopardlari bor. Mana judayam chiroyli, qizlar, размер lari bor, kattagina, qizlar, mana katta ko'rayotgan bo'lsanglar. И mana размер lari 6 XL gacha, даже 7 XL ham bor, qizlar, kattagina chiqqan, maza qilib kiyadigan narsa, qizlar. Mana qo'llari bilan ko'rsatyapman, большемерка da купальник. Mana buni qarang, qanaqa расцветка si chiroyli, rosayam asal. И orqa tarafini ko'rsataman, orqasi qora bo'ladi, qizlar, mana judayam zo'r. Bittada uchta narsa: ro'mol, shim, ko'ynagi chiqadi, размер lari bor. Bemalol Mura Sekretda любой narsani большемерка sini topsangiz bo'ladi. Muah!